Mana ko'chalarda ko'ryapmiz. Musulmonni xotini boshalan yuribdi. Musulmonni xotini ishton kiymasdan baldirini ochib yuribdi. Musulmonni qizi shim kiyib yuribdi. Musulmonni qizi bayri dinga o'xshab kiyinib yuribdi. Qani musulmonchilik? Qani etinglar? Yo shunday emasmi? Agar xotinki nomahram nazardur. Agar xotinki nomahram nazardur. Garchi ul shams val qamardur, ul mochahardur debdilar. Agar xotining deydi, nikohingdagi xotining ochiq sochiq boshalang ishtonsiz begona erkaklarning ichida jalpanglab o'zini yashirmasdan yuradigan bo'lsa debdi. Agar u xotinini go'zalligi quyosh bilan oydek bo'lsa ham u xotin eshakni urg'ochisidir degan ekanlar. Allohdan qo'rqaylik, tavba qilaylik. Bugundan hayotimizni yaxshi amallarga o'zgartiraylik birodarlar. Xudodan qo'rqish oson emas bu.